assalomu alaykum kanal muxlislari kanalimga xush kelibsizlar bugun sizlarga judayam mazali cho'ntakli bulochkalar tayyorlab ko'rsataman bolajonlar uchun cho'ntakli bulochkalardan sendvich tayyorlaymiz buning uchun birinchi bo'lib bizaga sut kerak bo'ladi demak bir stakan sut olamiz bir stakan sut bu ikki yuz ellik millilitr bir osh qoshiq shakar solamiz ikki choy qoshiq quruq xamir turish solamiz hammasini yaxshilab aralashtirib olamiz ushbu masallig'imizni 5 minutga tindirib qo'yamiz 5 minut vaqt o'tgandan so'ng bitta tuxumni oqini solamiz sarig'ini olib qo'yamiz hozir 60 ml yog' solamiz ro'zg'orda ishlatiladigan yog'dan solamiz 1 choy qoshiq silla tuz solamiz yaxshilab aralashtirib olamiz aralashtirib -ar olganimizdan so'ng un solamiz unni elab tayyorlab qo'yganman mana 350-400 gram atrofida un ketadi unni bo'lib bo'lib solib xamir qoramiz birdan hammasini savormaymiz. sababi o'zingiz bilasizlar bulochkani xamiri doim yumshoq xamir bo'lishi kerak demak xamirni qorib keyin ishlov beramiz Bir pas ishlov berganimizdan so'ng dumaloqlab turib idishga solib ustini yopamiz yana xamirni o'rab issiq joyga olib qo'yamiz 40-50 minut oshirib qo'yamiz 40 minutdan so'ng oldim mana xamir yaxshi oshib olgan juda ham yumshoqgina elastik xamir bo'lgan stolga olib turib xamirni bo'laklarga bo'lib olamiz demak man xamirni olti bo'lakka bo'ldim dumaloq shakl berib turib zuvala qilib yana ustini yopib bir birpas tindirib qo'yamiz bir birpas tindirsanglar o'zinlarga ham yaxshi yoyayotganinlarda oson qulay yoyiladi demak bittadan zuvaladan olib qo'limiz bilan ochib olamiz keyin jo'vo yordamida yana ham kattaroq qilib yupqa qilib ochib olamiz zuvalachani ochib tayyorlab oldik endi bizaga yog' kerak bo'ladi mana shu xamirni ustidan yog' surib chiqamiz hozir endi xamirni ikkiga buklaymiz ikkiga ge buklagandan so'ng yana yog' suramiz e'tibor bergan bo'lsanglar bugun bulochkamizga margarin yoki saryog' ishlatmaymiz ro'zg'orda ishlatadigan yog'dan ishlatamiz mana bulochkani yana bir qavat buklab oldik uchburchak shakl berganimizdan so'ng hozir endi qarab turinglar boyagi tuxumni sarig'i qolgandi o'shanga bir osh qoshiq sut qo'shamiz yaxshilab aralashtirib olamiz tuxumni sarig'ini tayyorlab oldik endi hozir hozirgina tayyorlagan bulochkamizni olamiz mana bir tomondan ustidan tuxumni sarig'ini surib olamiz mana endi bizaga kunjut kerak bo'ladi bulochkamizni tuxum surilgan tomonini kunjutga botirib olamiz yoki belab olamiz hozir yana bir bor ko'rsataman mana bulochkani tayyorlab olganimizdan keyin ya'ni tugib olganimizdan keyin tuxumni sarg'ini suramiz kunjutga belab olamiz va duxovka listiga taxlab chiqamiz duxovkani oldindan yoqib qizdirib qo'yamiz qizib turgan duxovkada 180 gradusda tilla rang bo'guncha pishirib olamiz mana azizlar tilla rang bo'lib pishib chiqdi tayyor bo'ldi endi birpas sovutib sendvich tayyorlashga o'tamiz buning uchun bizaga bodring kerak bo'ladi xohlasanglar pomidor ishlatishinglar ham mumkin bodringlarni parak parak qilib to'g'rab olamiz undan tashqari bizaga kolbasa kerak bo'ladi kolbasani ham bo'laklarga bo'lib olamiz va yana yana ham mazaliroq bo'lishi uchun mayonez yoki ketchup qo'shishinglar mumkin hamda salat bargi bilan bezatishinglar mumkin demak mana blochkalarimiz tayyor bo'ldi orasiga yog' surganimiz uchun mana oralari oson ochiladi demak cho'ntaklari ochiladi cho'ntaklariga mana o'zingizlar ko'rib turibsizlar ekranda kalbasa, bodring salat bargidan joylab oldik Boy aytganimdek xohishga ko'ra mayonez yoki ketchup surishingiz ham mumkin demak hurmatli muxlislar hozirgina aytib o'tganimdek bulochkaga yog' surib duxovkaga ge, joylaganimiz uchun cho'ntaklari osongina ochilib beradi mana azizlar cho'ntakli bulochkalarimizdan sendvich tayyorlab dastaxonga ham tortdik Farzandlaringizga maktablarga tayyorlab beringlar bu juda ham qulay hamda mazali eng muhimi mazali o'ylaymanki sizlarga ham ushbu bulochkalar yoqdi shunday qilib azizlar keyingi videolarimda g'oyibona ko'rishguncha ollohga omonat bo'ling o'zingizni ehtiyot qiling xayr salomat bo'ling